saxovatli bo'ling shokolad yegim kelyapti bitta olaman vichkam aka ha bittasini olaver rahmat icham aka menga shokolad bilan non bering xo'p bo'ladi o'g'lim mana bu shokolad va nonni puli sen xursand bo'lsang bo'ldi vichokam aka ichokam aka ha menga xushbo'y pishloqli chipsdan bersangiz mana bunisida i sabr a mana shumi shunisi ha olaman rahmat ha barakalla amaki ha. menikini ham pulini nussa akamdan oling o qizi tushmadi judayam pishiqda yuchok amaki mana bu 5000 ming vaflidi ni ham olgan chipsini pulini akam beradi dedi 2000 kamlik qiladi ra hech narsa yegim kelmayapti deganding-ku. shuni hozir yeyish shartmi rostdan ham yegim kelmayotgandi lekin ha? birdan işte ham ochilib ketdi ha? attang menda faqat 1000 mene qolibdi Ey yo'q agar pulimdan bersam o'zimga shirinlik ola olmay qolaman yuha aka bir daqiqa hozir rarani chips uchun uydan pul e, olib kelaman ehtiyot bo'ling akajon ehtiyot bo'ling s deb uyga borishing shart emasdi Ha, keyin olib <laughs> bersang ham bo'lardi mashalloh saxovatli bo'lsang katta savob kelishar ekansan ha ustoz aytdiki saxovatli banda jahannamdan yetti vodi uzoq bo'lar ekan. to'g'ri abdul biz ham saxovatli bo'lishimiz kerak ekan ha abdul salan yuringlar cho do'konlariga oa ha ketdik nima olsam ekana tanlayver qizim tanlayver rara shirinlik olmoqchi Qoshki yonda pul bo'lsa rarani mehmon Hmm. qilsammikan astagfirullah. seni qarayu bugun seni mehmon qilmoqchiman senga mana bu chipslar yoqadi to'g'rimi ha rostdanmi abdul ha olaa ajoyib bu soliha qiz bo'lganim uchun berilgan sovg'a salom ra qangi jaziramada musqayma qo'rlik qilish ayni muddao bo'ladi to'g'rimi ra to'ppa to'g'ri alhamdulillah mana bu vafli bisklit va shokolad ham sengara mana bu qand va shirin sutli shokolad ham sengarara الحمد لله بولار نيها مس من جمع ها ها سنجرار رحمت نسا <تسجد> بودي من bugun singlingni tug'ilgan kuni bo'lsa kerak a yo'q yuh okam aka unda nega hammangiz ra'rani mehmon qilyapsizo abdulvasofiyin kim ko'proq saxovatli bo'lishga bellashyapti shunaqaak ustozimiz aytdiki payg'ambarimiz alayhissalom o'z birodarlariga sahi bo'lganlarini yaxshi ko'rar ekanlar chunki buning juda katta ajri bor ekan katta ajr bor ekanda ha mana buni uch kam aka bolalar men pullarni olmayman a nega axir a men ham rarani mehmon qilib katta ajrga ega bo'lmoqchiman nima ha demak bugungi ajr savobni janob Yuchok aka oladigan bo'ldi siz bizniam o'ib ketdingiz Yuchok a agar meni mehmon qilib ajrga ega bo'lsangiz demak har gal tekinga shirinliklar olar ekanmanda ana xolos alhamdulillah. unda yana shomalab qolasan o keyingi safar rarani men mehmon qilaman o keyingi safar kimni gali bo'lyapti ey bolalar, ey. jannatga oddiy amallar orqali ham erishish mumkin ho ak iye yeah, Rara, kel ona qizim xo'sh <laughs> <laughs> <shus>, bugun nima <asato> sotib olmoqchisan <almak> a <laughs> bugun ham ajra <acir> olishni istaysizmi nimaha <laughs> <laughs> ushbu <laughs> <laughs> multfilm porloq media buyurtmasiga ko'ra registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi e'tiboringiz uchun rahmat